Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Albatta, Andijon mashina bozoriga yetib keldik. Mana 6-7 bo'ldi soat ham. Ya'ni 2006-yilda ishlab chiqarilgan Damas Labolar. Yili 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Bu ham Damas Labolar, konteyner bortlar va bu yog'ini ko'ryapsizlar. Zavodskoy bortdan qo'yilgan. 22 yana bitta Labo, O'zbekiston Labosi. Ko'rinishini koreyska labo o'xshatib tashlabdi mana akamiz. Dunkalari qoplangan, metani bor buni ham. Aziz yurtdoshlar, sizlarga Migrant Auto o'z xizmatlarini taklif etadi. Sankt-Peterburg, Moskva, Krasnodar, Novosibirskdan Toshkent shahriga avtobus va mikroavtobus qatnovini yo'lga qo'ydi yoki Toshkentdan. Bizning nomerlar ekraningizda. Ishonchingiz uchun rahmat. Barchaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Albatta, Andijon mashina bozoriga yetib keldik. Koreyska Labo, Damas Labo, O'zbekiston Labolardan syomkalar qildik. Videoda oxirigacha ko'rsalaring, albatta qanday mashinalar haqida ma'lumot berganimizni ko'rib olishlaring mumkin. I narxlari qanaqa bo'lyapti? Andijonga solishtirib ko'rsangiz bo'ladi. Qo'qon bozoriga, Farg'ona, Namangan bozorlariga ham narxlarni solishtirib ko'rsangiz bo'ladi. 4,5 ming dollarga variantga Labo bor albatta. Undan tashqari yangi Labolardan syomka qilganman. Koreyska Labo so'raganlarga ham albatta koreyska labolar bor. Videoda oxirigacha ko'ramiz. Kanalga birinchi o'rinda obuna bo'lib, like bosib qo'ysalaring, pastda 9068 nomer qoldiramiz. Telegram orqali bemalol yozishlaringiz mumkin. Har qanday savol-javobga javob beramiz. Undan tashqari reklamalar bo'lsa qabul qilamiz. Faqatgina qo'ng'iroq qilmasdan Telegramni yozsalaring bo'ldi. Hammaga rahmat. Obunasi 2022 yangi labo bu ham. Metallariga cho'qib qo'yibdi, tunka qoplangan. Shu yerda bitta turadi dokument aka. 2022 yangi labo mana. O'zbekiston labosidan so'raganlarga 2013-yilda ishlab chiqarilgan mana 143 ming yurgan koreyskimi bu? Koreyski labo yilda ishlab chiqarilgan. Koreyski labo. Yo Damas labo desam koreyski ekan. Bular soqoli buncha uzun. Rostanamizdanmikimi? Men senga har doim aytganman. Yaxshi mol yuzingga ser soqol. Tushunarlimi? Uzr bos. Xo'jayin, bularga rostanam molimiz kerakmi deyman? Men senga aytdim-ku, bizani mol bularga juda zarur deb. To'g'ri aytasiz. Bo'ri ovora bo'lib kelsan-da. Qo'ng'iroq qilganingda shotirlarim Toshkentga olib borib berardi tovar. Ayu, sen bilan birinchi ishlashim. Ko'p gapirma. Soqqani olib surgan bo'tdan. Ayu, molni ko'rsat. Soqqani ko'rsat. Burgut. Mol haqiqiy. Sof savdo internet do'konida 150 xildan ko'p mahsulotlar mavjud. Semirtirish, ozdirish, soch chiqarish, oq dog'larning ketkizish, hijja degan dushmandan xalos bo'ling. Agarda bizni topishga qiynalsangiz, ekrandagi raqamlar sizning xizmatingizda. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Albatta, Andijon mashina bozoriga yetib keldik mana. 6-7 bo'ldi soat ham. Ya'ni 2006-yilda ishlab chiqarilgan Damas Labolar. Bilasizlar, Damas Labolar haqida ma'lumot berganman. Iloji boricha 2000 dan tepasini olishga harakat qilaverasizlar. Hozirgi avtomobilimiz 2006-yilda ishlab chiqarilgan. Erta saharda boshladi videoda. Jihozlari kiydirilgan mana. Pulli bo'lgan, magnitofon. Bu yoqlarda ham pullilar bor mana. Bo'lni. Tom qismlarigacha qilingan. Bu ko'rinishlar. Zavodskoy bort qo'yilgan. Metani bor. Ristol qo'shtirilgan. Ha, 65 talimi metan aka? Ha, 65 talimi. Benzinga yuradimi? Ha, benzinga ham yuradi. Benzinga ham yurar ekan mana. Benzinga yuradi mashinamiz. Ayni
Neç bilin de ki bu? 5800 diye atlas kâmi var. 5800 dolar. Kâmi var. Geliştir bir hamza o da olası. Hami o cahaydı. Zadimuslardan vazgeçmeydim. Motorları yakışı. Yakışı. Telefon numar? 97'lik. 580. 54-09 rakamı çıkışı olarak da olası. Geliştir bir hamza. Bu ne yılı? 2008 yılı işle çıkarılgın. Bu yan damaz labolar. Kontener bordlar. İyi bu yağını görüyorsunuzlar. Zavatsko borttan koyulgen. Ha, öyle bir şekilde bu yüzden de. Urup şekilde. Mana ko'rinish. Xohlasangiz bunisiga, xohlasangiz bunisiga aloqaga chiqaverasizlar. Bunun narxi qancha endiki? 6000 dolar kami bor. Bu 2008. 2008. Motorlari yangi qilindi. Amador qo'yilgan. Zadimuslari yaxshi. Olida qodam metan kuyib yurar ekanda, aka, xudo xolasi. Telefon nomer bunga ham? 97'lik 580. 54-09 ga chiqish uradi, xudo xolasi. 77'lik 004. 10-07. Bularga tentkir ruxsat topib qo'yilgan ikkovga? Ha, hamma yo'q. Unisida ham, bunisida ham tentkir ruxsati bor. Yangi dokumentlari. Bo'ldi. Xudo xolasi aloqaga chiqishadi. Kelishtirib biraz chip chetmaganini. Kutib beraveramiz. Bo'ldi. 2022 hurmatli obunachilar, yangi labo so'raganlarga mana. Tayyor labo. Metani ham qo'yib qo'ygansiz. Ha, metani ham bor ekan. Yo'q. Ochib qo'yaylikmiz. Metan qo'yib qo'yilgan mana, tayyor. Metan qo'yaman demaysiz. Hamma yo'q joyda bitta risol qo'shtirib olsa bo'ldi ekan. Benzin bak ham joyda ekan, nima qilib qo'yibsiz? Ishlaydi, benzinda ham yuradi. Benzinga ham yuradi. Ye. Hiç bilin de ki bu. Ama korku çıkıp atayım ben de doğru. 9400 yapmış. 9000? 400. 400 dolar. Şimdi metan kupayı yansı sağlık ya. Hazır mı arası oturma ediyor? Tabii poliye. Uzun dedik zavallı sıkı halatı durup çıkıyor ha. Ne iş bulduk orada ki? Ya birinci bazar mı? Birinci bazar. İyi. Geliştirebilirim de o da halatı. Kaç tarafı da çıksın? Nak pulu var ki. Nak saniyim ben de gel. 9200 dolar atrafıda çıkış oraya geliş oraya. Sokuz tepesi deyken de mini şikep özlerimi ünlü koyup yoksa ne tarz bir sene oraya. Sen ki ruhsat alınmagan ha bu? Bu. Telefon numar? 99'lik
051 89 09 89 19 raqami chiqishaveradi. Qayerdagi bu aka? Asakani mashinasi mana. Barter ham qilaveramizmi? Barterga? Faqat naqdmi? Faqat naqd pulga ekan. Bo'ldi. Aloqaga chiqsak kelishib olasiz. 2003 yilda ishlab chiqdi. Necha dedingiz? Yilini? 3mi? 2003 yilda ishlab chiqarilgan. Koreyskila bu. Yo damazlar bu desam koreyski ekan. Damazlar bu ekan hatto. Ramalar ponni ustun ne bu? Osha o'zini ramas qo'ygan ekan-da. Shuning uchun. Qo'shgansiz bag'iga. Sol qo'shtirilgan metam bor. Ko'rmagan odam, bilmagan odam koreyski deb hisob ketaveradi buni. Chexol qilingan, bari bor. Bo'lib tashlab qo'yibsiz. Tenti bor, ruxsat olingan, zapasga bor. Raskalar dushka. Xohlagan paytda yig'ishtirilib, xohlagan paytda. Ya'ni joyiga qo'ysangiz bo'ladi. Markalarni ham ko'ring, bir quvvat qilingan bo'lib. Ursin, ilintirib qo'yadi. Zigzalini olib qo'ying. Şu an etiyaptı. Ne için böyle genel? 6000. Kime var? Mosta doğuz yok. Cim, motor yang, korokta, su. Kaçak ilişte ki? 5000 kıtır. 5000 kılıçta bir gez yok. Nakul gen? Variant kılalımız mı? Yok, variant. Variant yok. Bank buladı hani? Böyle. Çeriz bank orkalı bu sefer. Telefon numar? 97'lik. 166. 166. 26. 26 26 raqamga chiqib olaman. Tayyor. Tent qilaman demaysiz, tent olaman demaysiz. Tayyor. 200 dollarlik tentlar bilan turib tushdi. Motor mos korobkalari yaxshi aka, xudo xolasi. Zapaskalarigacha bor aka. Uzoqdan ko'rinishlar. Qayerdagi aka bu? Namangan. Namangan shahar. O'zim nomimda сразу dokument qilib beraman. Сразу dokument turadi, xudo xolasi. Bo'ldi. Necha yil? 2013. 2013 yilda ishlab chiqarilgan mana. 143 ming yurgan koreyskimi bu? Koreyski la bu. Mashinani kallasi toza ekan. Bortida bormi? Balonlari ham yaxshi ekan, ha? Yangi qo'ydingizmi? Motor rasxoti yo'q. Motor rasxoti yo'q. Tunka qoplangan holatda mana. Kondisioner chexol torpeda ko'rasizlar chexoligacha qo'yib qo'ygan elektr paket. Keling, aka elektr ambesizlar. Azob bermasa bo'lmaydi, sa osh aka. Ha? Azob bermasa bo'lmaydi. Aka manaqa dedi. Ham propan, ham metanga yurar ekan mana. Surda bo'lib ko'p bo'lgan. Ikkovda ham yurar ekan, ha? O'zi ham bo'ldi. Onalar, farzandlar. Motor rasxoti yo'q. 2013 ekan. Zapaskasi bor. Endi bortda bo'ladi endi iloji yo'q endi. 143 ming yurgan. 143 ming yurgan. 8300 baho qilyapti. Mana. Yaxshi ekan taylar nimaga? Zo'r. Nechta so'rayapsiz endi aka buni? 8300 baho so'rayapsiz. 8300 dollar. Kami bor. Tushib beramiz narxidan, xudo xolasa. Qanchani ko'rdi bozorda? Narx qilindimi? 77 baho ko'rdi. 7700 ni ko'rdi, bergayiz yo'q. Naqd pulga. Naqd pulga. Qo'shilsa sotamiz. Ozmoq tushib berasiz ekanda, ha? Telefon nomer? 90 90lik. 90lik. 572 572 00 00 73 73 raqamiga chiqishaveradi.
Keliştirib beramiz xudo xolasa. Motor, muz, korobka hamma yo'g'i joyda. Uni yil necha? 20. Xo'p, 2022 yangi Labo mana. O'zbekiston Labosidan so'raganlar. Tunkalari qoplangan. Yurgan 27 ming. Kreska toza. 2022. Tunga qoplangan ekan ha. Tunga hamma tayyor. 91 o't beraman. Benzin ham metan. Ha, bu yoqda metani bor ekan. I tunga ham qoplangan. 9100 dollarda o't beradi ekan. Benzinga ham yuradi aka, mashina. Assalomu alaykum. Tuzaymisiz? Ha, rahmat. 9100 kami bor. Qanchani ko'rdi aka? Yo narx bo'lga yo'qman hali. 98 berishyapti. 9800 berishyapti. Sotmadingiz? Sotganim yo'q. 91 dan o'tib beraman. 91 deyapsiz, 98 qildi deyapsiz. E? 88 degan. Ha, shuna deylik. Mayli, 88. Yo berayim. Ya bo'ladi aka. Telefon nomer 97lik. 97lik 581 581 7301. 7303. 7303. 7303 raqamiga ham chiqaverasizlar. Xolasa ikkovi bitta nomer. Unisiga ham chiqsalaring bo'lar aka reski. Xolasangiz bunisi O'zbekiston. Tanlab olaverasiz xolagingizda, aka. Bo'ldi, bozorni bersang. Ha, 2020 kuzib bosilgan 13 damazga. 13 o'rta damazga. Xo'p, xohlasangiz mana buni sizdan ko'rishingiz mumkin. Mashinamiz bo'ldi, shunga bo'lgan ballonlar almashgan, metani bor. Benzin ham yuradi aka. Benzin ham yuradi. Ikki eshik shunga bo'lgan ekan. Poli bo'lgan. 294 ming yurgan. Endi shunda hozir motorni o'zi shuniki xolasmi hozir aka? Ya motor bir xil. Ramalari butun. Ramasi butun. Rezistor qo'shtirilgan. Tunka qoplangan mana qalin tunkadan. Tunkasi bor. Tunka qoplangan qalin. O'sha. Duga garansiya ham yo'q. Karasi bo'lmaydi. Ballonlar charam bo'ladi. Ballonlar yumshab balon aka. Nech pul endi aka bu? 7.5 ming. Kami bor. Ular bu avariya bo'lgan joylari yo'q. Radmo o'zi pas zavod, zavod sepgan kerak. Bo'ldi. Qanchani ko'rdi aka bozorda? Aka bugun chiqdim. Ha, birinchi bozoringiz sal narx qilingan yo'q. Yo'q. Bo'ldi. Telefon qilishar bo'lsa telefon nomeringiz 91lik. 91lik 290 290 748 47 48. Tenka ham ruxsat olib qo'ygansizmi? Yo'q, yo'q, ruxsat yo'q tenka. Ha, bortli holatda turibdi. Bortli. Demak, tentga ruxsat olgan, tent qo'ydingmi? Siz aytganda, tent to'lov bor aka, bir-biriga shunday to'laydi. Tentga ham ruxsat bo'ladi. Ha, birular ruxsat olib ketiladi. Tent pasport boshqa yoziladi. Qayerdaki bu aka? Uloboshnik. Uloboshnik mashinasi. Reski sedinalar aka. Reski sedinalar. Ha? Mashinalar 7.5. Nima, Labo demoqchi. Bo'l, hozir tanak. 19. 13 aka. 19. 13.20. Ha, 20. Siz ham yomon ekansiz. Ularning tagi tomir. Xo'p, yili necha aka buni? 2018-yilda ishlab chiqargan O'zbekiston Labosi. Chiholni ko'rasizlar, kojini chihol qo'yilgan, bari bor, magnitofon, pollik 121 ming yurgan mana. Pollikgacha tashab qo'yilgan. Kojini chihol, balon holatlari yaxshi. Yo'q,
Sumkalar qoplangan. Balonlar yaxshi ekan. Temir balon bor. Ya'ni metani bor ekan. Ukam. Nesmulot bedas menga yetdi. Ya ki o Neç pulendi aka bu? Narxi. Ha, buni 78 deyapmiz, tushib beramiz. 7800 dan tushib beramiz. Ha, ozgina tushib beramiz. Udar bo'lib kaltagan joyi yo'q, ha? Plastikasi toza, 120. Motor zadimoslari? Vabshe zo'r. Zo'r. Qanchani ko'rdi aka? Nimasi? Nech pulni ko'rdi? Bumi? Mhm. Hal ko'rgan yo'q. Hal naqlingan yo'q, ha? Birinchi pachensiz bo'lyapti hozir. Qancha tarafida berib yuboramiz? Naq saniyman degan odamga. Ozgina tushib beramiz bo'ladi, ko'p emas. 7 ning tepasida ekanda, aka. 5-6 pulu bor chiqib qolganda. Ha, ha. 74 ga kecha savdo bo'ldi uyda. Ularning 74 da bo'ldi, bermadingiz. Yo, ozgina talashdik. Ozgina ko'p emas. O'sha bermagingizga berasizmi? Yo, xudo xolasi, oz. Telefon qilishorsin, kelishorsin, meni ko'rib, sanaveradi pulini. Bo'laveradi. Balonlari ham yaxshi ekan. Telefon nomeringiz? 93lik. 93lik? 072 072 8727 8727 raqamiga chiqishaveradi. Qayerdagi bu aka? Bu Asakan. Asakan mashinasi aka, xo'p. Labo sotib olaman. Labo olasiz, ha? Nomeringizni ayting. Nomerim eski nomer. Eski nomer. Xo'p, hurmatli obunachilar, 2022 yangi Labo bu ham. Metallariga cho'qib qo'yibdi, tunka qoplangan. Shu yerda bitta turadi, dokument aka. Ha, bitta turadi. Bo'ldi. Kraska qanaqa bunda? Toza. Qaltagi yo'q, toza. 21 ming yurganmi? 21 ming yurgan ekan endi mashina. Tunga qoplangan. Benzin bak turibdi. Gulishtirlar yangilangan ekan, sug'urta qilib bu yoqqa o'tilgan ekan. Tayyor yangi, hech narsa rasvot qilmaysizda. Siraz o'rminasiz. Zato 2022. Ham yo'q, toza rezinkalar qo'yib qo'ygan ekan unaqa joylariga. Shtobi shum chiqishi kamroq bo'ladi. Poli qo'yib qo'yilgan. Magnitofon bor. Nech pul aka? 9200 ozgina ekan. $9200. Tunka qoplangan, metani bor orqasida. Balonlari yumshaq aka. Ha, yumshaq. Kraskasi toza, motorda rasxot yo'q, zadimoslari yaxshi. Qanchani ko'rdi o'zi aka? Yo, endi chiqdilang. Birinchi bozor, ha? 9200 dan tushib berasiz. Naq pulga qancha atrofida chiqsin aka? Uncha atrofida desangiz, hali kam puli bor chiqmaydi-da. O'shandan tepa bo'ladi desangiz. 9000 atrofida. 9000 atrofida. Telefon nomeringiz? 91lik. 485 54 44 raqamiga aloqaga chiqishaveradi. Tentga ruxsat yo'q. Shu holatda. Ha, tentga ham ruxsat olib qo'yganmiz. Tentga ruxsat olingan aka. Qayerdagi mashina? Andijondagi. Andijonda o'ziniki. Chipchi yetmay qolgan kutib beraveramizmi aka? Uzoqqa emas. Uzoq muddatga emas, lekin kelishilgan holatda kutib beramiz. Bo'ldi. 2022 yana bitta Labo, O'zbekiston Labosi. Ko'rinishini koreyska Labo o'xshatib tashabdi mana akamiz. Dunkalari qoplangan, metani bor buni ham. O'zini radnoy balonida adashmasam aka. 12 ming yurgan aka, magnitofonlar bor, chixol bor. Xullas, mana qimmat chixollar qo'yib qo'yibdi. Ikkitasi so'ram qo'shib qo'yganmiz aka. Orqagami? Pollik lnum bor albatta. Kojinni chixol qilib, yonlarini ham qilingan ekan. Ha, rezol qo'shtirilgan ekan. Metan sunuq bo'lgan.
Zapaske var. Neç bilende ki bu? 9.5 bin dolar. Kime bu? Kaç tane kurdu ki? 9 bin gibi bir madde. Ha, 9 gibi bir maddeyiz. Az mı azı? Şu bir sekende, hala sekende. 9 tepesi de yürüse satanız. Özümüzü namımızda. Maşın özümüzü namımızda. Bu da bu maygen geldi. Bu maygen. Ya bir yenge. Kint. Ruhsat yok ha? Yok, dinti yok. Şu halatta hullas. Telefonu mu reis? Şeyken maşinaydı. 90'lik. 90'lik? 758. 758. 54.84. 54.84. Hayırlı ki, azak yani maş neyse, gelişirken hala da satarmız. Az mazı yetmiyor, kaza kütü verirler misin? Yok, biz yapıyoruz. Maş nege bertirge? Yok, pul gerek. Fakat nak pul gerek ya sizge? Bol da ki. 15-20 gün desek, kütü verirler. Burayı da endi uzardı ki. Az mazı bosa, ona kütü verirler. Kub, kub bese, hop.